Kimdir qo'yib yubordimi? Bosolmadimmi? Menga qara, bolam. Chekishdan aziyat chekyapsanmi? Buni oson yo'li bor. Bilaman, o'rab o'rab chekasan, lekin постоянно so'rab chekasan. Qarzga ham chekyapsan, terib chekyapsan. Tasholmayapsan. Har yil ro'zada tashlayman, shu yil tashlayman deb qasam ichib, qasamxo'r bo'lib qolyapsanmi? Buni oson yo'li bor. Agar sen g'arb doktorlariga borsang, o'pkang chiribdi, olib tashlaymiz, operatsiya qilamiz deydi. Lekin Xitoy tabobatida buni tabiiy yo'llari bor. Yangi sog'ilgan sigir sutiga, sigir suti dozasi kamlik qilyapti. Ho'kiz sutiga zarchabil, dolchin, asal, limon kislotasidan qo'shib tonnalab ichsang ham foydasi yo'q, bolam. Agar o'zingda bir irodang bo'lmasa, bir e'tiqoding bo'lmasa, bir keskin qaroring bo'lmasa yoki tuturug'ing bo'lmasa, buni foydasi yo'q. Mana shu videomni срочный o'rab chekadigan, so'rab chekadigan, terib chekadigan, mashinamda qolib ketibdi, hozir olib kelaman deb chekadiganlarga срочный jo'natib qo'yinglar. Стоп. Zo'r. Olindimi? Olindi. Gugurt qani? Stol. Ha? Stolda. Ya olib kelmaysanmi? Tushunmadim.